Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannaychi mahallasidan bo'ladi. Farhod beylarni xonadonida. 2024 yil 10-oktyabr hafta kuniga payshanba kuningizlar xayrli, barakatli, umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda video roliklarimizni yoritib berishga harakat qilamiz. Hech kim bu dargohdan hech kim norozi bo'lmaydi. Pullari hamyon bob, cho'ntay bob, hamma bob. Videoni oxirigacha ko'rganingizlar uchun juda ham katta rahmat deymiz. Chunki ko'rasizlar, likeni bosasizlar, do'stlar ulashmasin. Yaqin ketdi Farhod bey ukamiz albatta kurashchilargacha ko'rsatadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod bey, yaxshimisiz? Tuzingmisiz? Sizlarni charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Orzonchuki har zamonda chiqarib turasidik. Xudo xohlasa ozgina tanaffusdan keyin yana o'z faoliyatini boshladi ukamiz. Nima qilar, birinchi shvetdan boshlayveraylik, maylimi? Farhod bey, o'zi ham mollaringiz hamyon bob, cho'ntay bob, hamma bob bo'lsa kerak, to'g'rimi aka? Ha, samnigilamni yosh. Sizlarni ochaylik. Mana shvetni, puli arzon shvetlar mana shu ukamizda bo'ladi. 4 kuray aka. 4 kuray mana ko'rib olinglar, bo'zay tishlari oldida turib, hech qanaqa 6-chi tishlari yo'q, 6-chilari mayda. Farhod bey, hammasini chinoj olaylikmi, bo'lsa ketaveramiz. Bir yuvoshlarni hamda ko'rsatib ketaveraylik mana. Yuvoshligi aka mana. Xunajinga o'sha pisi beradi. Chap o'yin tanlamaydigan juda. Ikkinchisiga bo'g'oz. Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Sandirlarni ham bitta ko'rib qo'yaman. Sutli mollar aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa sutli mollarimiz mana ko'rishinglar mumkin. Farhod bey, ikkinchi molimizni ko'rsataylik. Bu Qirg'izistonnikimi ikkinchisi? Ha, bu Qirg'izistonniki aka. Aha, Qirg'iziston parodalaridan ikkinchi molimiz. Bu nechinchisiga? 3-suyagi 8 kurak. 8 kurak. Mana 8 kurak. Hali bosishga bormagan. 3-siga. 3-chilari yuvosh. Bemol ol. Ayol kishi, erkak kishi tanlamaydi. Xudo xolasa behijola. Turo apparati ham ishlaydi. Turo apparati ishlaydi. 3-siga bo'g'oz. 8 kurak. Endi oylarini tashqarida, pullarini tashqarida aytamiz xudo xolasa. Bu nimasi Farhod bey? Bu ham shu aka 8 kurak. 8 kurak 3-siga. 3-siga buyuradi. 3-siga. Tishlari lapatga o'b yozibdi, ko'rib olinglar. 8 ta tish. 8 ta bo'ldi aka. 8 ta. Bu ham 3-siga, bu ham 10-siga o'xshab yuvoshmi? Yuvosh aka bu ham. Va bir qator ko'rsatib beravering, keyin tashqarida pisi beradi. Pisi ham beraman, yuvosh. Farhodjon, nomeringizni ayting aka. 94lik. 94lik. 100. 100. 6218. 6218 Telegram, WhatsApplar bor aka. Dastavkasi mana hali pulini aytmadingiz, nima qilasiz dastavkalarni? Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Aha. Mana shunaqa ichida. Har doim vodiy bo'ylab qilib beradi. Vohalar kelishadigan holatda. Xudo xolasa, endi 4-chi molimizga keldik. Xudo xolasa. Bu 6 kurak. 6 kurak. Ikkinchisigami? Ikkinchisiga. 6 kurak, ikkinchisiga. Bismillahir rahmanir rahim. 6 kurak ekan, ko'rib olinglar, hech qanaqa anaqasi yo'q, yormagan. Yormagan ham 8-inchisi. 6 kurak, mana ko'rib olinglar. Ikkinchisiga 6 kurak. Ikkinchisiga, ikkinchisiga 2 ta, uchinchisiga 2 ta ekanda. Ha? Buni ham yuvoshmi narigilarga o'sha? Yuvosh aka. Bir qator ko'rsatib, pisiban beryapti. Xunajinlik uchunmi? Xunajinlik uchun pisiban beryapti, deyapti. Ha, ha. Yuvoshliklariga. Tagilari ham zo'r, bir chandillarni ham olib qo'ying-da, aka, orqada. Muharram, bari. Juda ham zo'r. Oqilani qog'ozlarini mana. Xudo xolasa sutni ko'p beradiganlardan deng. Nima qilamiz? Mashinadan Nodir bey. Mana yoqqa Farhod bey yetalab ko'rsataveramiz. Mashinadan boshlayveraylik. Hozir kirasizlar. Sam betimiz qorong'iroq bo'lib qolyapti. Shuning uchun tashqariroqqa olib chiqib sizlarga yetalab ko'rsatamiz. Kelgandan beri tashqariga chiqmayman. Bitta joyda turgandi. Bitta joyda turgan mollar. Farhod bey. Voy aka. Ikkinchisiga bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz aka, bu 8 oydan o'tgan. 8 oydan o'tgan. Necha oyga berasiz? 8 oyga olishursan aka. Ha, 8 oydan o'tgan, 8 oyga olaveradi, to'g'rimi? 1 oyda pul beradi. Xudo xolasa 1 oy sabr qilasizlar, bitta molinglar 2 ta bo'ladi. Ozgina yuvoshligiga, yeb ichishligiga, sog'ligiga, bo'g'ozligiga javob berasiz. Xudo xolasa. Endi yopishtirib, chiroyli qilib narxini ayting. Yopishtirib ayting. Bozor bob, hamyon bob, jiyanimizdan qo'rqib ketdi.
Kaç duruyorlar? Kaç duruyorlar? 18 milyon kemi var. 18 milyon kemi var? Kemi ulardı. Kemi ulardı. Oldu ya. 18 milyon kemi var, kemi silerdi. Kelişilerdi. Bu aytilgan baholar muhimmas. Xudo xohlasa bu mollar anchadan beri turibdi bitta joyda. Tashqariga chiqmagan bu mollar bitta joyda turgan. Shuning uchun tashqaridan ichkariga kirishib olyapti sheriklarini oldiga. Xudo xohlasa aytilgan baholar muhimmas. Kegilar, ko'rgilar kelsa kelib, ko'rib, tepasida savdo qilaverasiz, xayri bor, xayriga o'tib beradi. Bu 18 million ekan deb. Deganiga hammasiga ham bir oydan beri tashqariga chiqishmagan. Aha, bir oy bo'lgan. Bu yoqqa ham tirikchilik. Hammada bir oy. Bu yoqqa ham tirikchilik. Bir oy bo'ldi, shuning uchun kelib, ko'rib, yoqqanini yuragingizga aytgan savdo qilib olaverasiz, albatta. Xayri bor, bu 18 million ekan deb hayron qolmanglar. Albatta kam bor. Xudo xohlasa mol bo'yadiki. Pul esa sizlarga, cho'ntaklarga qara. Xudo xohlasa novvoslik bersa, deng. Endi ikkinchi molimizga keldik. İkinci malımızda geldik. Bu malımız üçüncüsüge boğaz. Şimdi bunu hem taşkarıya yapıp çıkamayız. Çünkü bunlar bir aydan daha köprü üyüde dururken de bunlar sınavdan ötüp. Bu da halası hemen çandırları cüdeyem zor. Bana rüzgüyle görüp duruyorlar. Hakiki sütüberi ediyen çempiyon mallara geldi. Bunlar çandırını karayın at göğüşler, duruyorlar yani başka şey. Farhodjon? Aka bu 20 kunda tug'adi. Xudo xolasi. 20 kunligi qolgan 3-chi qoringa bo'g'oz bitta telefon nomerda ayting. 90 94 100 62 18. 62 18 Telegram WhatsApp bor. Dastavkasini ham hisobga olasizlar. Vodiy bo'ylab dastavkasi mutlaqo bekariga. Vohalarga boshqa joylarga kelishilgan holatda. Manzilimiz Andijonning Shahrixonani Kannachi mahallasida. Endi bunga ham ayting. 17,5 milyon kekami var. Bana sekin tuşu videonun ahire geçe görseyler. Nastreniler, kütallip kayfiyatıyla yüz bulur. 17,5 kemi var. Kemi var. Kemi ulardı. Kemi ulardı. Kelişamız. Bu da halası. Telefon kılı uğraştılar. 17,5 milyon kemi var. Kemi ulardı. Beyim olur. Sağda kılı uğraştılar. İsmi Farhodjon. Kendisinden kelip. Kör uğraştılar. Törtü olan boğaz. Hemesi yani. Ye bitişige, sağlığıge, boğazıge cevap beri uğradı. Bu da kalırsa. Körgen yapıl yok. Kelip, körüp, savda kılıp, kaysa biri yoksa olurası. Ana. Bitti elbi bulsa, mal biziki diye yaptım. Ana. Bu malayım Kırgızistan para. Lekin bana o şüviyeti cüdeyem çırayla. Kelişken en kızıgı ikinci karengi. Bu gazdaki. Bu neyim açık olaydı Kırgızistan para odanı. Bu neyim üçüncü karengi. Üçüncüsü. Üçüncüsü. Rasa yolları açılıp sütü veriydi. Gönpah etki. Kegen. Bu da kalırsa. Körüben mazakırlasılar. Olib ham mazza qilasizlar. Iloyim hammamizga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli mollar. Bo'zachi ham chiqib kelyapti. O'zi anchadan beri chiqmay, sheriklarni sen ham chiqib qaytib kelmasang bo'ldi bo'zachi. Quruq somonni ham olar ekan-a? Hamma yo'q yuradi aka. Ishtahasi zo'r bo'lgandan keyin chandirli mol mana ko'rdinglar. Farhodjon, uka mana hamma yo'qlar yaxshi ketyapti. 8 oyga yaqinlashib qolgan? Ha. 7,5 oyga beraveraman. 7,5 oyga olasiz. 1,5 oy sabr qiladi. Bitta mollar shunda ikkita bo'ladi. Bu uchinchisiga. Uchinchisiga. Qo'yin somonni ham ko'rsang yeyishini mo'qaray. Quruq somon. Mo'qaray, mo'qaray. Kepay sepish shart emas, atala qo'yish shart emas. Quruq. Suv bilan uyitilganini mo'qaray, og'ziga siqqanini ol. Moling bo'lsa shunaqa bo'lsin-da, undan oshig'i ham kerak emas hech kimga. Farhodbek, aytingki. Yapishtirib ayting. Aka, bozordan yo'q bundan. Bo'ldi gap. 16 million kami bor. Ana bo'lmasa 16 million kami bor. Kam ulardi? Kam 8 oyga yaqinlashib qolgan. Ha ha. 3-siga bo'g'oz. 3-siga bo'g'oz 8 oyga yaqinlashib qolgan. Ketdik buni ham. Lekin mollar juda ham xora ekanda. Xoraligi zo'r ekan, bu qarang. Uyitilgan somonni ko'rib tashayapti. Mazza qilib sog'ib ichaman deydiganlar kelib, mana shu yerda xudo xohlasa tutaylarini ushab, turo apparat ishlashlarini ko'rib olaverasiz. Albatta aytganimizda ko'rganga pul yo'q. Aytilgan baholar muhimmas. Qaysi biri yoqsa yuragi jizzat kizgan bo'lsa arzon mollar shu Farhodbek ukamizda. Endi shvetni zo'riga keldik. Mazza qilaylik yo. Xudo xohlasa pul o'zi bilan ketadi inshaalloh. Yosh aka. Yosh. Yoshida. Pul o'zi bilan ketadi. Hali gapingiz bor. Olmagan tushiga kiradi yo shvetlar. Ana bu haqiqiy chandirlik. Shvetlarga qiziqadiganlar bor, bularda kayfi boshqada bilasizlar. U shvetning kayfi boshqa. Firmangizni ham, navbangizni ham to'ldirib,
yüzge şunu ötkende otun iyi boyan basın yani sop boyu giskeli ota karagen sarı karagis geliyordu buna kadar yaşagen sarı yaşagis geliyordu bolanı hem yaşı beradı katta beradı diyem kayma ayakları sikiyordu ya tiket uyarlardı şakları küçükine şaktı üçü de korası bollardı Farhodjon neçə ay? 8 ay gəlsin. 8 aydan ötkən 8 ayğa alıvrasızlar. İkinci qorunğa quymış təşəşdi başlap oldu. Bir də telefon nömrəsi aytdınmı? 94-lik. 100 62-18. 62-18-ə əlaqə çıxırsınız. Telegram, WhatsApp-ları var. Eşim Andijonda Şahrxonun kənnəçisidə. Görgən gəpul yox. Kəlib savda qılıb. Aytdın şib ötkən. Yapışdırıb aytdın. Farhodjon. Satış bolsa aytdın. Aytin bo'pti arzon bo'lsa. 19 million kami bor aka. 19 million kami bor, kam ularda. Mana biz qo'limizdan kelsa bularning ma'lumotlarini berib, sizlarga necha oylik, nechinchisiga pullari qancha? 19 million kami bor dedi. Kami Farhodjonda. Aloqaga chiqinglar, kelishtirib beradi. Agar kimdir ikki tomoqchi bo'lsa, yana ham arzon qilib beradi. Xudo xolasa dastlabkasi vodiy bo'ylab vohalarga kelishilgan holatda chiroyli qilib beradi. Mollar hammasi ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Quruq somonda ham yemasa qaytib bersa bo'laveradigan mollar ekanda. U somonda ham ko'rivaryapti, ko'ryapsiz-ku. Kam mollar somon ancha-muncha mol somonda yemaydi. Ash quruq somonda ham ko'rib tashayapti, xudo xolasi. Payalarni, silyoslarni qo'yaveringlar, xudo xolasi. Og'ziga siqqanicha oldimi quruq somon, ularni ham shipirib tashaydi, xudo xolasi. Mashvet ham juda ham zo'r. Shaqqichkina bo'yini qoralardan mazah qiladiganlardan. Chap o'yin tanlamaydilar aka deyapti. Xudo xolasa sigir quvoladiganlar mazah qiladi. Biz qo'limizdan kelgancha abzor qildik. Yoqqan bo'lsa likni bosinglar. Do'stlar gullashib bo'lish isdan chiqmasin. Qani ketdik sizlar bilan Eliyoruz bo'ldi. Bu aytilgan baholar turuviniki aytildi, muhim bo'lmaydi. Sizlar aloqaga chiqasizlar, baraka bo'lgandan keyin qanchaga bo'lsa ham shunda muhim bo'ladi. Xudo xolasa mollar o'zingizlar ko'rib turib, to'rson haqiqiy o'tkir mollar, buni qarang. Xudo xolasa hech qanisinisi qaramas, endi 3-chi bolasi bo'lsa ko'pchilik qaraydigan yo'q. Yo'llari ochilib, sut beradigan paytga kelgan, aytgan bolasini ham beradi, sutingizni ham beradi. Xudo xolasa keyingilarga bolalarni zo'r berishga kelishdi-da. Biz mana shu yerda tugatamiz. Joningizlar sog' bo'lsin, sizlar bilan Eliyoruz bo'ldi.